எந்த ஹாஸ்டல்மா அட்மாஸ்ட் போகணும் bir gapirish o'zaro so'radi indam o'rdim bu safar jahatidan oshib juda ham mana san'atkorlarimiz qattiq sog'inib yuraklari ezilib ketdi Gulnora Karimovani sog'inishib biz sog'indik qachon chiqasiz deb chiqadi boshinglarga balo bo'lgani gap yo'q yo juda ham yaqin tanuvdilaring man endi mandan so'rasalaring bo'ladi yonlarida xizmatlarda qilib man chaqirsa ertalabgacha uxlamayman shunday qilib pulimni ololmay o'tirgan kunlarim bo'lgan mandan so'rasalaring bo'ladi endi u qachon ko'zinglar ochiladi sizlar musulmonlar sizlar bitta mikropointni o'sha bugun ashulatyapsiz ertaga hech kim emasa ne haqni boshini aylantiryapsizlar Gulnora Karimova Gulnora Karimovani davlat bilgan tanigan 1 milliardi tashqarida 1 milliard dollarda gapiryapmiz man 1 milliard so'mni gapirayotganim yo'q davlatni bir tiyini ham bir tiyin xalqniki xalqniki tushundilaringmi hali bilmagani qancha kim nima desa orqasidan ergashib bo'ldi qilinglar endi oldin siyosatchilar bizni tegardi bugun sizlar nimaga tegyapsizlar u pulni kim qaytaradi o'zbek u xalqni puli saniki bilan maniki emas u xalqni puli bu davlatni puli u san bilganing bilmaganing qancha shuncha beva bechoraga uylar berildi boshqa qilindi qiynalganga yordam berilyapti qachon shunaqa bo'lgan nima uchun bu pulni so'ramasligimiz kerak so'raymiz ne uchun man hozir sog'inishga anaqa qilaman man o'sha pulni qaytib kelishiga tarafdoraman xalqni puli xalqqa qaytsin u pulga bilasizlarmi nima qilsa bo'lardi bog'chalar oilasini zo'rg'a tervab ketganlar bor maylida orzu havasda yurganlar bor oylikdan oylikkacha zo'rg'a yashaydiganlar bor ota onasi ishga ketib o'lib ketganlar qancha o'shalarga pul kerak yetim yesirga kerak bog'cha kerak maktab kerak bilim kerak kitob kerak bu qayerdan keladi aytinglar siz o'g'irlab qochsangiz man qaysi o'g'rini sog'inishim kerak o'g'riyu man qaysi o'g'rini sog'inishim kerak yig'ishtiringlar bunaqa xomxatalar gaplaringni ijodni qilinglar mikrofonni tuzroq olib ashula ishni o'rganinglar bugun sizlarni kamchiliklarini aytmayotgan bo'lsak bu hadilangni oshdi degani emas siyosatchilar bizni tegardi xafa bo'lib biz intervyu beraylik bugun tegmayapti siyosatchilar bizni ne sizlar tegyapsizlar siyosatchilarni shu manga achchig'im kelayotgani shu boshidan deydi suv tommagan odam bilmaydida nima ekanligini man sizlarga aytay borsa chaqirsa bormasang zapret yana bir boshingga bir quvolda tushadi borsang agar bormasangku kalta yeysan borsang pulingni ololmay qaytasan man yaxshi bilaman bu kunlarni yilni yarmisi hammasi xizmatida shuvog'ida hozir pul ishlayapmiz o'rtoqlar man hozir endi sizlarga to'g'ridan to'g'ri savol beryapmanda sizlarga sizlarga ham javob bo'lsin boshqa bo'lsin nima bo'lyapsizlar sizlar otlaringni bitta aytaman sog'inayotganlar Jahongir akani qo'ldan chiqqan san'atkorlar sizlar ham sog'inyapsizlar so'ranglarda Jahongir aka sog'inyaptimikin shahar hokimi so'ranglarda hech kim sog'inib o'layotgani yo'q chunki uni boshidan tegirmon toshi u boshiga qor tushganda o'zi kuradi va kimdan qor yoqqanini ham yaxshi biladi sizlar bilib bilmasdan hamma yoqqa bunilarni tiqaverasizlarmi bu yoshlarni qachon qilib keladi man hozir bitta otingni aytadigan bo'lsam xalq bitta tupursa la'natni ichida qolib ketasizlar uyqularing tinch birov kechasi turib oldi man bilaman ikkida ham turg'izib qo'y uchta turg'izib qo'y nach uchkada ketib ashula aytmagansizlaru man aytganman bilaman nima qilasizlar hozir bilib bilmay hamma yoqqa bunilarni tiqib zapret bo'lganlardan so'ranglar bugungi kun bugungi davr xalqni davri xursand bo'linglar omon omon zamonda yashayotganga allohga shukrona qilib xalqni etagini o'pib xizmat qilinglar